kimyoviy bog'lanishlar 7 test metal kovalent ion bog'lanishli moddalar ketma ketligini toping javoblarda berilgan 3 ta moddani birinchisi metal bog'lanishli bo'lishi kerak ikkinchisi kovalent uchinchisi ion bog'lanishli bo'lishi kerak a variantga qaraymiz demak berili berilgan berili demak metal va buni olishimiz mumkin metal bog'lanishli deb va oltingurt olti oksidi berilgan demak a variantga berilli berilgan berilli metal metal, metal A, da, va metal bog'lanishlar bo'ladi oltingurt olti oksidi metalmas metalemas kovalent bog'lanish metalmas metalemas o'rtasida sodir bo'ladigan bog'lanish kislorod va oltingurt o'rtasida kovalent bog'lanish sodir bo'ladi va oxirgisi ion bo'lishi kerak bu metal va metalemas o'rtasidagi bog'lanish ya'ni kalsiy ftorid bunga mos keladi kalsiy ikki plus ftor minus demak mana shu ionlar o'rtasida bog'lanish sodir bo'ladi metal metal emas ion bog'lanish a javob to'g'ri keldi b javobga qaraymiz qalay berilgan demak bu metal azot demak kovalent bog'lanishli modda metal metal emas, metal emas chunki azot ikkalasi ham o'zi metal emas-ku. 3 ta bog' bilan demak o'zaro bog'lanadi va azot kovalent bog'lanishli qutbsiz kovalent bog'lanishli bog'ga misol bo'ladi ion bog'lanishli bo'lishi uchun biron bir tuz bo'lishi kerak metal metalemas bog' hosil qilgan bo'lishi kerak bizga esa fosfat berilgan fosfat kislota berilgan bu yerda hech qanaqa metal yo'q metal metalmas metal emas o'rtasida barcha bog'lari kovalent o'shag uchun b variant xato bo'ladi mana bu fosfat evaziga ion emas bu chunki kovalent bog'lanishli s variantda esa birinchi boshda ion bog'lanishli modda berilgan ya'ni bu kumush sulfit kumush plus 2 minus bu ion bog'lanishli tuz kumush metal oltingut metal emas demak ozon ozon demak o'rtasidagi bog'lari qutbsiz kovalent bog' ozon molekulasi esa qutubli molekula ozonni bog'i bilan molekulasini adashtirmas kerak chunki kislorod va kislorod o'rtasida sodir bo'ladigan bog'lanishlar har doim qutbsiz kovalent bog' bo'ladi lekin ozon molekulasiga keladigan bo'lsak ozon molekulasi qutbli molekula chunki molekulani bir tomoni manfiy zaryad va bir tomoni demak musbat zaryadga ega bo'lib qoladi o'sha uchun qutbli molekulani hosil qiladi lekin o'rtasidagi bog'larni barchasi qutbsiz kovalent bog' bo'ladi ho'p demak ozonni kovalent bog'ga olishimiz mumkin barcha bog'lari kovalent natriy xlor ion bu ham demak ion faqat birinchisi to'g'ri kelmadi mana bu to'g'ri kelmaganligi uchun s variant xato bo'ldi d variantga qaraymiz demak ozunni hozircha o'chirib turamiz d variantga qaraydigan bo'lsak mis metal vodorod xlorid demak metal metal metalmas kovalent fasfin demak metal metal metalmas kovalent ion emas o'shag uchun bu fasfin evaziga d variant, -variant, -variant xato bo'ldi a variant bu yerda eng to'g'ri variant hisoblanadi